Assalomu alaykum, xuzoyi hurmatli aziz mehmonlar, mehribonlarim, hammanglar xush kelibsizlar. Siz ham, Sinjijonim, xush kelibsiz. Umringiz uzoq bo'lsin, tan joningiz uzoq bo'lsin. Evet, hech qachon kasal bo'lmang. Bizga o'xshab qo'sha qarim chevaralarim bo'ling. O'sha hurmat qilib kelibsiz, bizga ming rahmat. Sog' bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Tan joningiz sog' bo'lsin. Ko'pgina shunaqa sog' bo'ling. Rahmat hammaga. Avvalambor xush kelibsiz. Hurmat qilib kelgan ekansiz. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Ovozlaringizga Alloh yanada ovoz bersin. San'atlaringiz bundan ham avj olib ketaversin. Nima deymizki, ijodlardan to'xtamang, hormang, qolmang, yomonlikka bormang, ishqilib harakat qilavering, xo'pmi? Mana qo'shiqlaringizni eshitdik, shuncha hurmat qilib kelibsiz. Alloh sizni hurmat qilsin, izzatli qilsin. Sizga endi shuncha joyga kelibsiz, Alloh o'zi bersin. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring, farzandlaringizga bosh bo'ling. Safarlaringiz bexatar bo'lsin, xalq xizmatidan charchamang. Rahmat, bu kishiga biz javob beramiz. Rahmat. Amin. Allohu akbar.